Xudahafiz, bugünkü dəsturumuz sual-cavablar yaxşı olsun. Çünki qorxa məndə doğrusu, adamlar nator çünkü kalam cevabını. İşte komentarı yazar diğerler hemsel. Köprü hazır. Aynı demde. Profilini açıp alıp. Hemen yazarlar indi. Meşhur borçum gerek. Yürgen toyge borçum gerek. Degen. Bu yaşım ya doğru yem gemiydi. Bahana değil kılıçlarım mümkün. Şu yaş geçe urma gelem. Şu yaş geçe katlık yapırma gelem. Üyünü tazalaş işlerim. Ben boyum da bu. Ne kılıçım gerek şimdi? Ben cevabımı açım gerek. Niyat Bey'ini polisiye kadınlar op getip kalışıgız. Az koyun. Polisiye kadınlar iyi. Ano sual ya düşünmedim. Şunu az cevap bir şart mı? Bu koş kılıç şart mı buna? Başka şey yeri yok mu? Hayır, bunu kirrak kılığımız ha. Bunu kesip taşasa bu muydum? Bu oldu, teyarım ben buldum. Assalamu alaikum, dünyadaki. Assalamu alaikum. Nafakat studiyamız ki, ona şahırımız Toshkent'e hoş gelipsiz. Rahmet, hoş bulduk. Çerçeve yapsın mı? Keyfiyatla kanaka. Keyfiyatla buladı. Zor desekem buladı. Şimdi kış mevsimi, kış fesli. Sənətkarla da biləsiz, şamallar, köpçülük de buladı. Lakin icadi işlerimiz zor bu yanı için şamallaşını unuttuk. Keyfiyet yaxşı. Kesel buluş ki hakkımız yok diye bakıyorsunuz. Hakkımız yok, doğru. Bunyadaki şunçelik band mısınız? Bugünkü interyörünü nakdi 2 ay kuttum. Şimdi ben işlerimi köpünce 1-2 ay aldım, rejalaştıramam. Hem işimiz, reca bile yürüdüğün adamlar safiga kiremem desem buladı. Şu sebep, hemen recevi işlerimden şu 2 ay işlerim köpeydi doğrusu. Özümden hıcalat buldum. Nasip eken bana bugün sıfatımız, bugün geyken, daha kalası, yakışı ötediğim iddiamız. Yakın kullarda, İstanbul'da, Türkiye'nin İstanbul şehrinde konser dasturunu utkizeyken ikensiz, Lola Ahmetova bilen birge. Daha kalası. Tergelikler kandı keçiyatı. Aslında bu gastrol sizde birincisimiz. Ondan evvel New York'da ya, Amerika'da, Koplap Ştatları'da konsertler kıyansız. Ama Türkiye'deki konsert hakkında ne diyorlarsın? Şimdi Türkiye'de aldığım barıp konsert koyduğumuzda muhlisimiz yakış kütübe geldi. Köpçülük işitme geldi, hafem bu geldi. Yine kaçan kelesiz, yine konsert kaçan buladı degen savallı bana Instagram arkalı, Facebook arkalı. Premier firlerle çıkanım diyen köp gelirdi. Şu sebep ne gelir? Az yine vücudanım kıynalardı. Şu muhlis senin talebini becermeye yapken sanatçı sıfatı da. Şu sebep özüm şu teklifini kütüpürdüm yine. Yani kaçan teklif kılar geldi. Bana tezkülle de varamız, tezkülle varamız degen cevaplı bir yeri bir yandı ama yakın külle de şu yerdeki şularını, fikirlerini eşitken kaldım. Bize geç çıktılar. Konsert kılamız. Muhlisle sonra şey yaptı. Yani oşa muhlisler ve bundan keyingi kirmi koyan muhlisler ve yenge muhlisler hem kütüşe yaptı degen teklifle falan çıktım. Ben kursant olup ben canlıdır razı oldum. Ve şu konsert işlerinde başla bir vardık. Keyin yine fikirle kip başladı. Rahmet ve izleden kayıskülleri degen. Bu savalının maksadı var iken. Çünkü Türkiye'de İstanbul'da köpçülük şembe yekşembe günü boş bularken. Demalış yani, külleri. Demalış külleri. Ondan başka gün konsertke tuş almaz iken. İltimas şu şembe yekşembe ge toğırlan dedi. Çünkü ben 2-3 ay bilesiz rejalaştırıp yürüyüm işlerimi. Şembe ge toğırlaş için 16-17 fevralge koyduk. Karasak Lala Ahmetova uyan o şey cist olarak rejalaştırken iken. Ki ilk kelamız koşup daha alasa kettara zalda kıladıkken buldular. Teşkilatçılar benim önce bacağımda razı oldum. Daha haklısı şu ikkalamız Türkiye'de İstanbul'da 2 gün katta zalda, konser zalda ve uşa restoranda 2 gün konser dasturunu tadım kılamız. Şimdi teori gelikle cüdeyem katta, şu muhlisle sonra gen koştan ayetmesek bol muydu? Çünkü köpçülük hala, köpçülük beni yanımdan körme gen bol şey mümkün, eski koşlarım, soruşlarım mümkün. Ve Türkçe koşkam teorilaşacak hareket tutturmuş imkan kadar. Çünkü şuna ka tili dinleden muhbirler jurnalist keladi ve Türkçe koşkam bu amra repertuar izledi bu kalıştı. Bizden teklif kılgenler ya da ki Türk muhlisse deseken bula Türk dostlarımız. Şu sebep hareket tutturmuş vazı Türkçe koşkam yazışken. Aldın da turgen imtihandan muvaffakiyetli uçuşizni tileyman. Rahmet. Muhlisler izni şu an için oqlayın. Xolasa yaxshi yangiliklar sizdan kutib qolamiz. Men mana shu video suhbatlarga kelayotgan kommentariya deymiz, izohlarni hamisha kuzatib boraman.
Sabab nimagaki YouTube tarmog'iga joylanayotgan suhbatlar bu shunchaki suhbat bo'lishi kerak emas. Sizni ko'rgan yoki boshqa san'atkorlar bilan o'tkazilgan suhbatlar muxlislarga, tomoshabinlarga ma'naviy ozuqa berishi kerak. Va yana bir narsaga men alohida e'tibor beramanki, biz Bunyodbek Saidovni xonanda sifatida taniymiz. Uni xonanda sifatida kashf etishim shart emas. Men uni insoniyligini ochib berishim kerak, shaxsiyatini ochib berishim kerak. Agar qarshi bo'lmasangiz, ozgina shaxsiy sizni xotiralaringizni bir nima deydi, xotira eslashga majbur qiladigan ba'zi savollarim bor. Mana shu savollarni eng birinchisi sizni bolalik chog'laringiz bilan bog'liq. Bunyodbek Saidov qanday oilada tug'ildi-yu, bu san'atda qachondan paydo bo'ldi? Endi men shu oddiy ishchi oilasida tug'ilganman. Dadam, oyim bitta zavodda, bitta korxonada ishlaganlar, pillachilik Xorazmda. Va dadam akalari, ukalari san'at sohasida yurgani uchun undan tashqari ham qiziqishi, ikkinchi kasbi desak ham bo'ladi. Shu to'yda borib ovoz operatori yoki doirachi bo'lgan akamni akalari ham, ukalari ham san'atkorlar oilasi desak ham bo'ladi. Lekin bobolarimiz, ya'ni otalarimiz u sohada bo'lmagan, o'sha oddiy quruvchi, ishchi, usta bo'lganlar. Endi men oilada yagona farzandman. Bitta o'g'ilman. Boshqa opa-singlim, aka-ukam yo'q. Shu sabab meni onam ko'pincha shu huquqshunos, yurist bo'lishimni xohlagan. Yoshligimda maktabni yaxshi baholarga tugatib, iqtisodiyot kollejini huquqshunoslik fakultetiga topshirganman hujjatlarni va shu yerda 3 yil tahsil olganman. Shu kollejni tadbirlari bo'lardi. Ya'ni musiqa kechalari bo'lardi yoki boshqa tadbirda orasida bitta ikkita qo'shiq bo'lishi kerak. Bu yerda qo'shiqchi yo'q, hamma iqtisodchi, huquqshunos. Shularga nisbatan menda ozgina qo'shiq aytish qobiliyati, ishtiyoqi bo'lgan. Lekin men uyga qo'shiq aytaman yoki qo'shiq aytmoqchiman degan gapni aytishga uyalganman ham va men qo'shiqchi bo'lmayman degan ishonch bor edi menda, shunaqa bir fikr. Keyin o'sha birinchi, ikkinchi kursda kichik tadbirlar bo'ldi. Unda aytib yurdim, mayli, qiz o'zimni kursdoshlarim, do'stlarim olqishiydi, shu qo'shiq aytsam o'ynaydilar. Chiqib yana darsga kiramiz. Uchinchi kursga kelganda biz viloyatimizda shunaqa eng birinchi o'rin, oliy o'rin olib chiqdik. O'sha tadbirlar qo'shiq bayrami bo'yicha, san'at bayrami bo'yicha. Keyin respublika bosqichiga o'tdik. Jiddiy qarashga to'g'ri keldi ekan. Chunki Xorazm nomidan chiqyapman. Menga ishonyapti. U yerda lekin o'sha san'atkorlardan emas, boshqa soha vakillarini qo'shiq aytishi maqsadidagi tadbir bo'lgan. Biz Jizzaxda bo'ldi. Jizzaxdan oliy o'rinni olib kelgandan keyin kursdoshlarim aytdi, Navroz bayrami kelyapti. Men tadbirlarda qo'shiq aytib tursam, mayli, ustozlarni hammani qo'shiq aytib, o'zing ham bitta qo'shiq aytmaysan, uyalmaysan degandek bir hazillashib. Ha, shunaqa. Mayli, shu kurs do'stlarim shuncha meni qo'llab-quvvatlaydi. Shular uchun bitta qo'shiq chiqaring. Shular uchun deganman. Va kollejim uchun deganman-da, Navroz bayrami keldi degan qo'shiq aytganman. U qo'shiqni ijro qilganda yana maqtovlar bo'ldi, olqishlar, do'st, yaqinlarim, faqat shu do'stlarim tarafdan. Uyalmaysanmi, shu bitta qo'shiq bilan yuraversan, meni qo'shiq qo'shlar bo'lsa, yana qani to'yda qo'shiq aytdiramiz. O'zing qo'shdangi o'ynaylik bir degan takliflar bo'ldi. Ikkita qo'shiq chiqardim o'sha yilni o'zida. Shundan keyin davlat tadbirlariga taklif qilib boshladilar meni, chiroyli kunlarga, to'ylarga. Keyin uyimga shu pul olib keldim. Bobom rahmatlik, biz shu oldida o'sganmiz. Qolgan dadam, akalari alohida chiqib ketgan. Keyin men shu endi bari bo'ladi-yu, xizmatga borgandan keyin shu to'ydan pul topdim qisqasi. Necha yosh edingiz o'sha paytlarda? Menimcha 16 yosh bo'lsam kerak, menimcha. Ungacha men kamerachi, video operator bo'lganman men. Qiziqishim bo'lgan. Uyda bekor o'tirmaslik uchun. Lekin qo'shiqchi bo'lib birinchi marta o'sha pul topib kelgandan keyin bobom, ota-onam hayron bo'lgan. Biz oilada 4 ta kishi yashaymiz. Ota-onam, bobom, men. Xon taxtamiz ham, stolimiz ham kichkina edi. Shu 4 ta, 5 ta odamlik edi. Pulni qo'yganman. Bobom rahmatlik hayron qolgan va xursand bo'lgan. Nahotki bizni nabiramiz shu to'yga chiqib, u meni farzand, ya'ni akalaridan, amakilaridan shuncha ko'p pul topib turibdi degan bir
kayfiyatni ko'taradigan bir gap aytganlik. Men qarshi chiqadi deb o'ylaganman-da. Qo'shchi bo'lmaysan dedi. Bu gap yoqdi. Keyin yana ijod qilish kerak. To'y poyga chiqsa yo'q demasdan boradigan bo'ldim. Chunki maza qilish uchun. Qo'shchi qaytib maza qilish uchun boraman to'ylarga. Shundan keyin boshlanib ketgan bir 6 ta 7 ta qo'shchim bo'lgandan keyin menga o'zi shu hozirgi ijodim davomigacha kutilmagan takliflar bo'lgan. O'zim kutmaganman. Menga shunaqa taklif bo'lyaptimi deb. Bu omadim ham deb o'ylayman, baxtim ham deb o'ylayman. Shu konsert taklifi bilan chiqilgan. Shuncha san'atkor turib Xorazmda menga konserting qilamiz. Gala konsert yo'q, o'zing konserting qilamiz shu Ojaxi katta teatrda degan. 5 ta qo'shiqim bor. Keyin boshladik ijodni, konsert reklamasi ketgandan qo'shiqlarimiz bir 20 ga yaqinlashtirdik. Amallab yaqinlashtirib konsertimiz kutilgandan da a'la darajada o'tib, bir seans bo'lishi kerak. 15-chi qo'shiqqa kelgan to'xtatamiz degan buyruq bo'lgan. Qo'shiq aytib turgan joyimda. Nimaga deyapman? Qo'shiqlar, qo'shiqlarim ki, shuncha men harakat qildim qo'shiq sonini ko'paytirish uchun, konsert berish uchun aytishim kerak. Shuncha sarmoya, shuncha mehnat ketgan deyapman-da. Yo'q dedi, ko'chada yana shuncha odam turibdi. Ha, konsertning ikkinchi seansini o'ylash kerak. Ikkinchi seans, o'zi yo'q, ssenariy reklamadam yo'q. Ko'chadagi odam janjal qilyapti. 13-14 fevralda bo'lgan bu konsertim, 2007-yil. Shok, sahnada turib shokka tushganman to'g'ri. Biz ham shokka tushyapmiz hozir. Shunaqami dedim, unda to'xtatamiz deb to'xtatib, yana bir ikkita qo'shiq iltimos qilib aytib, ular chiqib ketib, qolgan ko'chadagi muxlislar kelib, shunaqa shov-shuv gap-so'z chiqib ketgan Xorazmda. Keyin shundan keyin o'sha kommentariya deysizmi, yaxshi fikrlar, qayerga borsam olqishlar, zo'r maqtovli gaplar mani o'sha san'at olamiga yanada qiziqtirdi. Men jiddiy qarayman, ketdik endi bu yog'iga, ijod. Demak, to'xtamaslik, tinmaslik, ijod qilish, faqat shu olamda yurish natijasi zo'r ekan, yoqdi. Shu yildan boshlab men uyquni kamaytirdim. Boshqa narsaga qiziqadigan hobbi-sobbilarni yig'ishtirdim. Faqat san'at ijod qilish, yangilik qilish shiori ostida ijod qilib shu kungacha ijod qilib kelyapman. Bunyodbek aka, respublika o'sha Xorazmda mashhur xonanda bo'lib tanilganingizdan keyin respublikaga harakat qilish, ya'ni muxlislar regionini ko'paytirish sizda xohish paydo bo'ldi. Adashmasam, 2011-yillarda Mani yorim aldoqchi degan qo'shiq yaratdingiz, unga chiroyli klip suratga olib, muxlislarga taqdim etdingiz. Mana shu qo'shiqni yaralish tarixi menga hamisha qiziq bo'ladi. Sababi klip juda boshqacha. Unaqa klip, unaqa qo'shiq shu paytgacha men eshitmagandim shaxsan muxlis sifatida. Rahmat. Mani yorim aldoqchi, izlarimda poylabchi, makruh xiylalar. Endi sizga bir narsani aytaman. Menda poytaxtga intilish, havas qilish, poytaxtga tanilish degan havas, orzu, maqsad bo'lmagan. Hozir ham yo'q. Chunki menga san'atga do'stlar, ustozlar aytadi, bu yerdagi shu o'tirib qolsak, keling poytaxtga deydi. Shu yerda ijod qiling, shu yerda yengilroq ham, shu yerda sifat ham bor, shu yerda boshqa ishingizga ham ulgurasiz, boshqa narsa, boshqa yengilroq deganda maktabga ketishim kerakda mana shu intervyu uchun yoki bir qo'shiq yozish, klip olish uchun. Masalan, kelgandan baribir ob havo o'zgaradi, balki samolyotda charchab kelasan, yoki mashinada charchab kelasan, o'sha kuni kelib klipni ham intervyuni ham qilib ketaman. Mana shu holatimni ko'rib aytib turibdilar-da, kelib ketib shuncha asabiy charchadi. Hamma san'atkorlar poytaxtga intiladi. Menda bo'lmaganda og'aynlarim eshitasi aytgan, kel Toshkentda ijod qil, Toshkentdan mana muxlislar bor, Xorazmliklar bor, viloyatliklar bor, to'ylarga borasan degan. Mana shu qiziqtirishga ko'p harakat qilganlar. Men nimagadir qiziqmaganim sababi shu oilam va shu yoqdagi sanoqli do'stim bor Xorazmda, shu bu yerga kelsam zerikaman degan fikrim bor va bu yerda san'atkor ko'p degan fikrim ham bor va u yoqda o'rganib qolganman muxlislarim olqishiga va muxlislarim qurshovda zo'r bo'lib yurishga. Urganib qolganman. Shuni tashlab ketgim kelmaydi nimagadir.
o'sha sabab men poytaxtga harakat qilmaganman. U aldoqchini poytaxtdan bu respublika kanallaridan efirga aylantirish sababi bor. Men qilmagan ishimni qilishim kerak degan va yangilik qilishim kerak degan shiordaman. Ham uxlashdan oldin shu gapni aytaman, tursam ham nima yangilik qilsam ekan degan fikrda o'zimga o'zim savol beraman. Masalan, Xorazm kanallarida kliplarimni aylantirgandan keyin yana nima qilsa bo'ladi? Respublika kanali, respublikada yurgan men muxlislarim bo'lishim mumkin bitta ikkita. Ular tarafdan menga telefon keladi, to'yda ko'rib qolsa, Xorazmga borsa, Toshkentlik yashaydigan muxlisga borib qolsa aytadi. Toshkent kanallaridan ham chiqing, bo'lsa faxrlarimiz xursand bo'lib o'tiradi, o'zimizni farzand, o'zimizni mahalladosh yoki o'zimizni viloyatdan deb degan fikrni eshitib, men xursand bo'lganman, o'zim majbur deb o'ylaganman shu narsani. Demak, men vazifam shu. Poytaxtga mos klip chiqarishim kerak va shu aylantirishim kerak. Bo'ldi, faqat poytaxtga mashhur bo'lishim kerak, bu yerga to'yga borishim kerak degan umuman maqsad bo'lmagan. Hozir ham to'y bo'lib chiqib qolsa yoki bir xizmat chiqib qolsa, konsert tadbirlar chiqib qolsa borolmaslik, Toshkent kela olmasligim ayta olmayman. Nimagadir muammolarimni aytish, birovga aytish yaxshi emas-ku, men bora olmayman, vaqt yo'q yoki yo'lim uzoq deyish baribir noto'g'ri deb o'ylayman. O'sha uchun maqsad faqat shu so'ronoma uchun, talab uchun o'sha aldoqchini ijro qilganman. Xorazm uchun ijro qilganman, yaxshi chiqqani uchun 5 ta qo'shiqdan bittasi poytaxtga ozgina to'g'ri keladigan shu bo'lgan. Keyin meni ozgina tanitdi to'g'risi respublikaga siz aytgandek. Bu ijodingizdagi bir eng omadli qo'shiqlardan biri bo'lgan nazarimda. Men shu qo'shiqimdan keyin poytaxtdagi konsertlarimda, Toshkentdagi konsertlarimda hammasida ijro qilishga harakat qilaman. Bir ikki konsertlarda remix qilganman, bir ikkitasida muxlislar bilan jonli ijroda aytganman. Shu uchun shu qo'shiqni aytmasam bo'lmaydi. Ko'pchilik men bu yil so'ramasdi deyman, bu yil ham so'raydi, har yil so'raydi. Mana muzikantlar bilan ozgina tayyorgarlik qo'yamiz, so'rasalar aytamiz, lekin endi qo'shiq chiqmaydi-ku, ko'p qo'shiq yozaman konsertimga. Imkon qadar so'ramasalar deb turaman. So'rasa u minutdan bizga berilgan vaqtdan chiqib ketiladi, baribir 2 minut 3 minut ham zarar. Lekin menda shunaqa an'ana odatam bor, muxlislarga har safar so'rayman zaldagi. Mana Xalqlar do'stligida qaysi qo'shiqlarni ayting? Qaysi qo'shiqlarni yozib so'rasangiz aytaman desam, shu birinchi turadi. Aldoqchi bo'lsin degan. Siz aytgandek, muxlislarimiz sonini ko'paytirishga va mana yanada ijod qilishga undagan qo'shiq shu. Bunyod aka, nazarimda ancha ulg'ayibsiz. Bundan 3-4 yil avvalgi suhbatlarda xuddi shu savolga boshqacha javob bergandingiz. Yolg'iz farzand bo'lganim uchun Toshkentga bora olmayman degandingiz. Ha, u tarafi ham bor. Endi u javobni ko'p aytganman-da, to'g'risi. Hozir yoshimga to'g'ri ham kelmaydi u bahona deb qilishlarim mumkin. Farzandlari bor odam, kap-katta odam shunaqa deb gap qiladigan, ayb topadigan ko'p bo'ladi-yu baribir. 100% hammaga yaxshi qiyin yoqadigan inson ham bo'lmasa kerak deb balkim bordi. Lekin baribir hamma narsadan shu ayb top yoki xato topadigan ko'p. Endi xato qilamiz hammamiz ham. O'sha gapni ham bir odamlarga yoqmasin mumkin, shuni aytmadim. Yolg'iz farzand bo'lishni qiyinchiligi qaysi paytlarda seziladi? Yolg'iz farzand bo'lish qiyinchiligi, endi yolg'iz farzandlar oilada yagona shu yolg'izlar bilsa kerak. Ko'pincha katta bo'lganda bilinadi. Mas'uliyatli ishlarni qiladigan darajaga yoshga kelganda bilinadi. O'rningni to'ldirib turish kerak bular. Masalan, uyda oying mazasi qochishi mumkin, dadang mazasi qochishi mumkin. Shu paytda sen kasb yuzasidan mayli shu viloyatni o'zida bo'lishimiz mumkin, lekin baribir chiqib bo'lmaydi-da shu. Alohida so'rab bo'lmaydi, o'rningda biroq turib kamisni kamchilik to'ldirib turadigan odam bo'lmaydi. Eng yomoni shu. Yaqinlarda ko'proq sezyapman bu narsani. Chunki ota-ona yoshi kattayapti, baribir issiq jon kasal bo'ladi yoki hol ahvol so'rashi kerak, biz to'yda tadbirda bo'lamiz, telefon ishlaydi yoki telefon bo'lmaydi yoki shovqin bo'ladi. O'sha payti ko'p bilinadi ekan. Balki keyin xonadonda, oilada to'y bo'lishi mumkin, yaxshi kun, o'shanda ham bilinadi.
bayram kunlari bilinadi mana yangi yildada. Kasal bo'lgan, o'zing bir kasal bo'lganda bilinadi. Chunki hamma narsa senga qarab qolgan, bir narsani o'sha ertaga olib kelaman yoki olib borib qo'yaman yoki shu odamga telefon qilaman deb rejalashtirsang, kasal bo'lib qolasan, shamolib qolasan, yoki boshqa. Yoki uyga birov kelib qoladi. Shunda shu ukang yoki akang bo'lsa, sekin borib shu odamni tushuntirib tur. Hozir shu vaziyat shunaqa. Deyish kerak, lekin u yo'q shunaqa. Bu savolni sizga bejiz bermadim. Men ham 17 yil davomida yolg'iz farzand bo'lganman oilada. Yolg'iz farzandlarga ham qiyin, oson emas. Qaysiki jihatdan ota-ona o'sha farzandiga ko'z tikkani uchun o'ta talabchan bo'ladi. Mas'uliyati katta. Mas'uliyati katta bo'ladi. Sizga qaratilgan nigoh katta bo'ladi. O'shani hisobiga yolg'iz farzandlarga ham oson emas. Shu hamma narsa menga qaratilgan bo'ldi. Masalan, uylanganda ham farzand tarbiyasidan hozir tushunyapman-da, chunki boshqa nabira yo'q-ku boshqa farzandda. Demak, shularni e'tiborni kuchli va mas'uliyatli qilib tarbiyalash kerak. Ertaga bobosiga, buvisiga yaxshi qaraydigan qilib, mehrli qilib. Shu turmushiga ayolni ham juda ham shu e'tibor bilan uylanmasa, chunki boshqa kelin yo'q variant. Mayli bu kelinim o'rtacha xizmat qilmaydi yoki boshqa kichkinasi va kattasi bor deydigan variant bo'ladi boshqa oilada bo'ladi. Bizda unaqa variant yo'q, shuning uchun juda ham shu mas'uliyatli va e'tiborli bo'lishim kerak hammasiga. O'sha mas'uliyat katta. Mana Toshkentga kelsam ham hozir xayolim u yoqda. Oila hammasi joyidami, sog'lik yaxshimi deb. Bilishimcha dadangiz o'ta juda qattiq qo'l insonlar. Yo'q, unaqa emas. Kim qattiq qo'l? Yo'q. Qattiq qo'l deganda o'sha meni shu yoshgacha urmagan ham, shu yoshgacha qattiq gapirmagan ham. Shunaqa gapiradiki, qisqa gapiradi yoki gapirib o'tib ketadi, bo'ldi. Yetadi shu. Shunaqa tarafdan kelib gapiradi. O'shaning o'zi yetadi-da. Men ko'pincha bobom tarbiyasini olganman. Meni yutug'im vaqtim desa ham bo'ladi. Rahmatli shu bobomning oldida bo'lardim. Ota-onam ishga ketardi, men maktabdan kelsam shu kelamiz. Zeriksam uyni ishlarni qilardim. Yoshligimda zararlardan shu bo'lgan. Uyni tozalash, uborka qilish yoki o'zingiz qilgan qiz bo'lmagani uchun boshqa hamma uyni tozalash ishlari ham mana bo'limda bo'lgan. Xo'yr. O'zim ham tozalik, ozodalikni yaxshi ko'raman. O'zim ham chidab o'tirmasdim. Menga ish qil demasdi hech kim. O'zim tozalab ko'p kelsa oyim xursand qilish maqsad, dadam xursand qilish bo'lgan. Har kelganda bir syurpriz qilib qo'yishim kerak. Bu yoqni to'g'irlab, syurpriz qilaman deb ovqatlar ham qilganman, o'xshamagan hayotda. Lekin o'sha uyni tozalash ishlarini o'xshatganman ozmas. Menimcha, maqtov eshitganman yoshligimda. Keyin men bu kasbga kirib ketgandan keyin kollej davrlariga kelib to'xtagan, iloji yo'q. Ko'chada ko'proq bo'ladigan davr bo'lgan, talabalik davr. Va o'sha mahallamiz, do'stlarimiz xizmatida bo'lganman, qo'shiq aytganman, kamera tushirganman. Dadam bormaydigan to'ylar bo'lib qolsa, men ovoz operatori bo'lmam, apparatchi bo'lmam ketganman ko'p. Uyga kelib ham o'sha bolangiz chiqsin to'yga deb meni olib ketganlar-da. Endi yosh san'atkorlar, dadam yosh katta bo'lgan. O'shanaqa ko'p sohalarda uyda o'tirmaganman, uyda o'tirishni yoqtirmaganman. Bir yigitga 40 hunar oz degan narsa siz bolaligingizdan hamrohingiz bo'lgan ekan, demak. Shunaqa bo'lib qolgan. Chinarli. Buniyot aka, duet aytishga juda ustasiz. Endi bir hisob kitob qilib ko'raylik. Shu kungacha nechta xonanda bilan duet aytdingiz? Menimcha ko'p, 15 ta, 20 ta bo'lsa kerak. Bir ikkita san'atkorlar bilan 2 ta, 3 ta nam aytganman-da. Hamkorlaringizdan hamisha ko'yingiz to'ladimi? Umuman, o'sha duetlar orasida o'zingizga yoqmagani ham bormi? Yoqmagan deb endi aytib bo'lmaydi. U o'zimizning qarorimiz. Evaziga shunaqa bo'lib qolgan. Sardar Rahimxon bilan men duet aytganman. Rusiy zabon muxlislar uchun aytishmasa? Men ruscha aytishni men taklifim bo'lmagan. Konsertda Sardar Rahimxon konsertgacha yaxshi bo'lganimiz uchun aka bilan o'zi ham aytdi, men ham aytdim, bo'ldi, duet boshlab yubordik. Bizaga eng zo'r aranjirovchi bilan ishlashni maqsad qildik, zo'r bo'lish kerak degan. Keyin u bizaga Jasur Badalbayev idealarni yubordi, keyin buni ruscha qilsak bo'lmasmi degandagi men
kichkina bo'lgan ulardan kichkinamanda baribir. Men kattalik gapirishga uyaldim. Bir bitta aytdimki, men ruscha ayta olmayman yoki o'xshata olmayman. Ya'ni zo'r bo'ladi nabora burilish qilish kerak dedim. Sardar Ahmad ham yangilik qiladigan san'atkor. Yangilik qilishimiz kerak degandan keyin shuni ruscha qilib ijro qildik. Jan namoya degan konsertda aytdik, uni klip ham qildik. И солнце плавит мои мысли, я между бархан. Через вуаль вижу глаза твои, ты моя Джана. О, моя нежная, красивая, и Бог создал тебя такую. И видя образ твой, я сам к себе тебя ревную. Yaman çıktı deb ayta olmayman, lekin o'shandan ko'nglim ozgina g'ashda shu qo'shiqdan. Ko'nglim to'lmagan. Qaysi duetni maza qildi? Ishonchsiz aytganmanda, qo'rqib aytganman, o'xshamaydi. Ikkilanish bo'lgan. Ikkilanish. Ayting, xo'p, aytaman deb aytganmanda shuni. Qaysi duetdan ko'nglingiz 100% to'ladi? Endi ko'proq ommalashgani shu Manzura bilan aytganim. Manzuraning o'zi ham ko'p aytadi, mashhur qo'shiqimiz hit bo'lgan deb. Yaqinda show dasturimizda yana aytaylik degan taklifni o'zi aytdi mikrofonda. Eski deb ham aytsak bo'ladi, biroz yil bo'lgan. O'shandan bilamanki, ko'pchilikka yoqqan duetimiz o'sha Manzura bilan ijro qilgan dastingdan. Endi yaqindan bu duet ijro qilib qo'yibmiz. Bu mening ko'nglimga yoqqani, o'zim ichida yurganman, chunki Yulduz Usmonova bilan, O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova bilan aytgan qo'shiq men ko'nglim to'lgan va xorazmcha bo'lgan. Bu mening o'zim yo'nalishimda bo'lgani uchun maza qilib va o'zim aralashib so'zlariga hamma joyiga Yulduz Usmonova bilan birgalikda ko'p vaqtda yozilgan, shoshilish yozilmagan. 6-7 oy maslahat qilib hamma joyiga, mana klipi ham shunaqa 6-7 oyda bo'lyapti, menimcha klip ham zo'r chiqsa kerak. Dairasi tak tak tak, qayratlari tak tak tak. Kar suradı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak ey, kayrakları şak şak ey. Oynamazdan ilaç yok, parmakları şak şak ey. İslam hoca minarı, sen gözünü alar vukarı. Hazır açan halkılar ey, bütün ahlı dünyanı. O'sha duetni kutibyapmiz hozir. Mehr berilgan ko'proq. Endi Ulug'bek Rahmatullayev bilan Zinka Kazinkakni aytganmiz. Hozir turib-turib ommalashyapti Xorazmda. U 1-2 yil bo'lib ketgan bo'lsa ham, endi to'yga boramanmi, qayerga borsam o'sha bo'lsin deb boshladilar. Bu qo'shiqni siz keyin Ulug'bek Rahmatullayevga sovg'a ham qildingiz. O'tgan yilmi? Ha, o'tgan yil uni konsertda sovg'a qildim, ki u har kungi konsertida meni maqtab, shu bo'lgan voqeani aytib shu qo'shiqni aytishdan oldin. Shunaqa qilganki, u yerda o'tirgan xorazmliklarga meni muxlislarim menga SMS yozib, rahmat, zo'r qo'shiq chiqdi deb, men ham xursand bo'ldim. Sozim mazali, zinkaka zinkak. Dunyo kimli sazali, zinkaka zinkak. Darmon sozim mazali, zinkaka zinkak. Dinlab ko'ngil yozali, zinkaka zinkak. Kıdıklar sesi, tuyu bayramı hası. Dinlap kungül yazalı, zinka ka zinka. Kim ben konserdim ki, ben şuna kadar teklif kıldı, özü kursant kılıp.
duet qilamiz, muxlislar oldida dedi, biz ijro qildik. Klip qilmadik. O'sha konsertda aytilgani hozir endi aytganim ommalashyapti Xorazmda. O'sha televizionalardan, radiolardan qo'yilyapti. Muxlislarga yetib boryapti yana. O'sha to'yda shuni aytdirmaycha qo'ymaydilar menga. Shuni aytmaycha ketmaymanda. Shunaqa bo'lyapti, endi bo'lyapti, 2 yildan keyin. Odatda ba'zi qo'shiqlarga katta sarf xarajat tikib, klip olinadi. Telekanallarda reklama qilinadi, lekin omad kulib boqmaydi. Ba'zi qo'shiqlar to'yda aytiladi-yu, juda katta reytingga ega bo'ladi. Sizning ijodingizda mana shunaqa qo'shiqlar bor. Bittasi nomi nima edi? Loppa-loppa. Ming bor o'zi. Mana shu loppa-loppa qo'shig'ini yaratishingizga nima turtki bo'lgan? Endi mana shu bu yil konsertimni qilsam, xudo xolasa, bir haftadan keyin keyingi yilni o'ylayman. Endi ham ko'pchilik san'atkor shunaqa yangilik qilish kerak. Ichida bitta hajviy yangilik, keyin hayotiy mavzuda bir yangilik, 3-4 ta bir maqsad bo'ladi. Har bir 3-4 ta qo'shiqdan bir. Menda shu maqsadlardan bittasi shu. Masalan, duet aytish maqsadim bo'ladi. Duet eshitadiganlar uchun o'sha uchun har konsertga yozaman duetlarni. Konsert uchun deyapman. Keyin o'ynatish maqsad bo'ladi, keyin kuldirish maqsad bo'ladi, o'sha yig'latish maqsadam bo'ladi. Yig'latish maqsad deganda shu hozir global muammo yoki hodisani ko'rsatib berish. Shuning ichida kuldirish yoki bir shunaqa maqsadda kayfiyat ulash maqsadda qo'shiq yozamiz degan taklif bo'ldi. She'rlar keldi bu yoqdan. Keyin o'xshamadi qisqasi. Bir ikkita narsa qildik, keyin bir qiz chiqib o'zi men internetlarga ham bu yoqdan e'lon qilgandim, shunaqa takliflar bo'lsa konsertda aytamiz deb. O'shani olib borgan Donboq qiz, men uni faqat akordeon doirasida ijro qilganman birinchi konsertda 2013-12-yilda aytganman. Birinchi marta aytganman-da, bu 3-chi konsertim edi. Shundan keyin konsert ertasi kuni shuncha sarf xarajat, shuncha mehnat ketgan qo'shiqlar qolib, o'sha qo'shiq haqida ozgina gap so'z chiqdi. Zo'r bo'pti, zo'r bo'pti. Konsert zo'r bo'pti, ha? Nimasi undan o'sha qo'shiq zo'r bo'pti dedi. Shuncha ish qilganmiz bu yoqda. Ko'rinmayapti ular. Ha, keyingi yilgacha ozgina ommalashdi, endi Xorazmda faqat. Keyingi yil yana o'shani ko'proq muzikant bilan aytdik, jo'y. Jonli ijroda. Ya'ni 10 ta muzikant bilan aytdik, shu variant chiqib ketdi hamma joyga. Undan keyingi yil aranjirovka qilib endi uyat bo'lar endi bu shuncha obro' e'tibor olib kelyapti. Hurmat olib kelyapti, muxlis ko'paytiryapti bu qo'shiq bunga bu ozgina pul surtib xarajat qilar, mehnat qilay deb aranjirovka qilib, ozgina klip ham qilib hurmat yuzasidan u qo'shiqni yanada ko'tarish maqsadi bilan hurmat qilib shu shuncha menga yaxshilik qilgan qo'shiqga bir ozgina e'tibor berib qo'yamiz degan maqsadda konsertda aytdim. Muxlislarga baribir o'sha eski variant, jonli ijrodagi variant ko'proq yoqyapti. Men undan keyin har yil konsertimda o'sha eski variantni jonli ijroda ijro qilaman. Jonli ijrodagi qo'shiq hammaga yoqadi, shu qatori bizga ham. Rahmat. Tadbir boshlab bering endi jonli ijrodagi qo'shiqni. Endi dasturni oldida aytib o'tdim. Kayfiyat haqida so'raganingizda qish fasli shamollash ovozimdan sezib turgan bo'lishi mumkin, shuning uchun oldindan uzr so'rab ijro qilamiz. Rahmat. Gel endi ko'chalarni doldirib, yigitlarni bularni buldirib. Gel endi ko'chalarni doldirib, yigitlarni bularni buldirib. Chiroyda zo'rlikda talabgorlarni, chiroyda zo'rlikda talabgorlarni, hammasini o'rta yo'lda qoldirib, hamma qizni o'rta yo'lda qoldirib, loppa-loppa, loppa-loppa, loppa-loppa desam seni erkalab, erkalab boshima ko'tarsam bikalab, ana loppa. Mana loppa, haqiqiy loppa, original loppa, loppa loppa desam seni erkalab, erkalab başıma götersem bikalab. Qoyil, teşekkür. Gel indi köçelerini buldurum, yigitlerini bularını buldurum. Gel indi köçelerini buldurum, yigitlerini bularını buldurum.
yolda kaldırır. Hammasını orta yolda kaldırır. Loppu loppu, loppu loppu, loppu loppu desem seni erkelem. Erkelem başıma götersem bir kebi kelem. Osha lop klipimizda chiqqan og'aynimizdan yonimizda. Raqsi ham birga bo'ldi. Raqsida mana kayfiyat ko'tarib turibdi. Xorazmdan Toshkentga mana tashrif buyurib, yana yangi ijodimizni hamkorlikda ishlayapmiz. Bu do'stimiz Murodbek Ro'zmetov Xorazmni 2018-yilda eng zo'r aktyori mukofotiga sazovor bo'lgan aktyor do'stimiz. Rahmat deb qo'yamiz. Raqs uchun va klipda o'ynagan roli uchun. Rahmat kattakon. Bunyod aka, xuddi shu qo'shiqdan keyin shu mavzudagi qo'shiqlar ommalashib ketdi. Boshqa hamkasblaringiz ham shu loppi, domboqqina qizlarga e'tibor berishdi. Buning uchun menimcha hali dombo qizdan menimcha domboqlar ko'payadi kerak sizda. Sabab bo'lsa kerak balki. Tingladingizmi o'sha qo'shiqlarni? Eshitdiman, eshityapman. Endi mendan keyin desam nima bo'ladi? Katta ketgan yoki boshqa bir manmalik qilgan bo'ladi. Endi ichimda ozgina tuyg'u, balki mendan keyin bo'lsa kerak degan bir xursand bo'lish tuyg'usi bor. Endi muxlislar bilar qaysi qo'shiq qaysi yili chiqqani yoki endi bir ikkita san'atga aytib, men buni oldin olib qo'yganman-da she'rini deb oldin ogohlantirgan ham yo'q, aytayapman shunaqa deb o'ylamanglar. Bu oldindan aytib qo'yganman, prosta endi aytayapman. Qazmaganman. Ha, shunaqa degan strafovka ham qilganlarga. Mayli, hamma qo'shni omadini bersin, domboqlar, loppular ko'paysin. Bizning maqsadimiz, niyatimiz shu, qo'shiqimizni eshitadigan ko'proq bo'ladi shunda. Loppini eshitadigan, loppi ko'paysa. Rahmat kattakon. Bugun bizni studiyamizda bir g'alati voqea ro'y berdi. Bir xonanda keldi, biz uni tanimay qoldik. Sahnadagi qiyofa boshqa ekan, hayotdagi qiyofa boshqa ekan. Men falonchi falonchiyevman deganda, ey nahotki sizsiz shu deb uni bir kutilmagan va g'alatiroq vaziyatga solib qo'ydik. Endi rostni aytishim kerak. Sizda ham mana shunaqa holatlar bo'lganmi? Katta davraga Bunyodbek Saidov bir faxr iftixor bilan kirdi-yu, uni hech kim tanimadi. Ha, ko'p bo'ladi unaqa. Endi men ko'pincha ko'chada yoki boshqa joyda yursam, qishda masalan o'sha dublyonka qalin, meni uydakilar shamollamasi qo'rqib, bir o'g'il yoshligimdan o'rganib qolganlar-da, do'ppi kiymasi yubormaydilar Xorazmdan. Qishda Xorazmda ham shu, boshingga narsa kiy deydilar. O'sha o'ranib yurgan odatim bor. O'sha paytda meni ko'pchilik tanimaydi. Xorazmda ham salomlashib tursam, shu siz aytgan voqealar ko'p bo'ladi bizda ham. Toshkentga kelsam ko'proq. Chunki poytaxtda endi 100% hamma tanidi deb ayta olmaymiz. Shu sabab naborot tanimaydi deb tursam tanib qoladi. Bir ikki kundan bo'lib qolsa soqoli o'sgan bo'ladi. O'zimiz yaqaramagan bemalol dam shu kostyumimni yechadigan. O'sha kostyumimni yechsak ham o'zi damda bizga bir ikki kun. Shuni yechib o'sha oddiy anaqa kiyimlarda yursak ko'p bo'ladi shu holat. Boyagi sizga aytgan xonanda bizdan biroz ranjidilar. Uzr so'radim. Va xafa bo'lib ketib qoldilar. Sizda ham shunaqa bo'ladimi? Yo'q, men aybni o'zimdan qidiraman unaqa payt. Chunki maqsad qilsam, demak tanimadim, demak yana ijod qilish kerak. Demak ijodda gap. Yoki demak men yaxshi kiyinmaganman, yoki o'zimga qaramaganman degan fikr bo'ladi. Yoki muomalam yaxshi bo'lmadi, o'sha san'atkor sifatida bo'lmadi, salomlashishim yaxshi bo'lmadi degan nima ekanman. Birinchi fikrim shu bo'ladi. Yoki kiyinim o'zimga qaram yurganim deb o'ylayman. San'atkorlar hamma chiroyli televizorda qanaqa chiqsa shunaqa yuraydi deb o'ylaydi-ku. Ko'pchilik shunaqa ham yuraydi. Ana o'rtachalar bo'lib qolsa ko'chaga chiqmaydi, mashinadan tushmaydi. U ham yaxshida. O'shanda xafa ham bo'lmaysan. Zo'r bo'lib yursang, kulib, sochlar qiling to'g'rilangan, grimlar bo'lgan, kostyum-shimlar chiroyli kiyimlarda yursang, shunda tanimasalar lekin alam qilishim mumkin ozgina. Unda ijoddan bo'ladi-da u gap. Shunda tanimasa demak men ijodim yaxshi emas yoki men ko'pchilikka tanilmayapman degan fikrga kelishi. Xafa bo'lishdan oldin shu fikrlarni oldiga qo'yish kerak. Meni oz tanimasa demak men ijodim yaxshi emas. Endi ko'pchilik uni boshqacha qilib nima qiladi? Meni shaharlar taniydi deb qo'yishi mumkin. Yoki meni yoshlar taniydi. Yoki yosh kattalar meni yoshda taniydi, meni yosh katta. Sen ona, otalar, dadalar taniydi deb qo'yishi mumkin. U ham bir ma'lum ma'noda to'g'ri.
Məsələn, mən Toshkentə gedim, məni Xorazmdə Buxoro ilə tanıdı, Qashqadar ilə tanıdı. Ya bir atayı deyişim, mən mümkün. Özümü, özüm əldəş, ya ki, bir köyünümü küşürməsliyik üçün. Ona qədər digən adətlərimiz var sənətkarlar. Haqqıl vəziyyətlər bolədi. Sənətkar nəzərimdə təyər turuş gerək. Təyər turuş gerək. Doğru. Bunu yotu ki, dünya kezgən icatkarsız. Təxminim bu üçə 10-15-də dəvlətgə sayaqat qiləgənsiz. Uşa bir borgan davlatlarizdagi xalqlarni qaysi urf-odatlari sizlarni ta'jub sizni ta'jubga solgan? Shunaqasi bo'lganmi? Men nimagadir shu chet el haqida savol berishadim, degan. O'zim men nimada emas. Og'aylarim esingdami deydi, yonimda boradi og'aylar. U Italiyada shunaqa qilgan-da, deb qachon qilgandik deb o'tiraman. O'sha miyada masalan xotira maydoni bo'lsa, nimagadir chet eldagi narsalarni yozib qoldirmayman-da. O'zim yoshligim, ishlarim, hamma narsa bilan to'ldiraman. O'sha chet el ismga tushmay turar ekan. Ko'p bo'ladi menda. Ikkimiz qilgandik, bordik dedi, suvga tushdik. Masalan, voqea aytsa, qachon bo'lgandi? Qaysi unaqami? Yo'q, unaqa emas deb ko'p bo'ladi. Hozir ham endi ismga tushmayapti. O'sha men bilan boradigan og'aynamga telefon qilsam, ha, deyishim mumkin hozir. Ya Muratdan so'rashim mumkin. Murat, qaysi davlatda nima bo'lgandi? Urf-odat esimizda yo'qda, adashganimiz esimda. Qayerda adashdi? A, klip olish jarayonida adashmasam. Aytgandimmi shuni? Ha. Adashib ketib, lekin unda qo'rquvim ham yomoni bo'lgan. Berkitilgan zonagami nima? Kirish mumkin. Kirib ketganmiz Dubaydan. Kirish mumkin bo'lmagan zonaga kirib qolgan. Kirish mumkin bo'lmagan. To'xtash. Balkam Bunyodbekni politsiya xodimlari olib ketib qolishingiz oz qolgan. Politsiya xodimi ham u davlatni nimaroq atrof ekanda, ana odamlar sal yomonroq yashaydigan joyga borganmiz. Sal ama turistlarni yoqtirmaydigan o'shanaqa joyi bor ekan, biz bilmas ekanmiz. Bu kamerada o'zimiz klip olyapmiz. Mashina usti ochiq mashina. Endi boshqa odam sig'maydi mashinaga. Boshqa mashina yo'q ham bizadan. O'shada O'zbekistonlar bizni qo'llab-quvvatlab sharoit yaratib berdi, mashina topib berdi. Ketyapmiz, o'shadan aylanib kelishimiz kerak. Bu olyaptimi, aytib ketyapman. Endi aytib ketdi, esimdan chiqib ketdi, aylanadigan joy. Qaytadigan. O'tib ketdim. O'tib ketdi, ketdi-da, har kun Dubayda mashina haydayapsanmi dedi. Kayfiyat berdi. Ay, bo'ldik, narroqda aylanib keldim. Narroqda umuman yo'q, trassaga chiqib ketdik. Men o'zi Xorazmda mashina yaqinda haydab boshladim. Imkon qadar haydamayman. Dadam yurardi, oldinlari, hozir endi yonimda musiqa sozanda yuridi. Mashina haydab, tem bo'lib Dubayda yuribmiz. Birovni mashinasi qimmat mashinada yuribmiz. Ketdik. Kim bu aytdi? Endi bolar ish bo'ldi. Telefon ham yo'q yonimizda. Bolar ish bo'ldi, endi sal dvigena kamroq ana. Mashina kam joyga hayda desa, umuman ana past tezlik past joyda haydash mumkin emas, ko'chaga tushib qoldik. 100 dan tepada haydash kerak ekanda. Ketyapmiz, ketyapmiz. Keyin poworot o'sha kutyapmiz. Unga kirib ketdik, o'sha tezlik pasaytirish kerak. Kichkina ko'chaga kirdik, qarasak umuman qop qorong'i. Bitta chiroq ham ko'rinmaydi. O'sha keyin uni kimga tushuntiramiz? Ularga nima deymiz? O'sha ham qo'rquv, ham shuncha davlatga borsak, aynan shu eslanadigan bir nima bo'lib qoldi. Men hozir esimga tushmaydi dedim, u esimdan chiqmaydigan bo'lganda. Unti bo'lmaydigan. Eng yomoni ham, eng qo'rquvlisi ham. Shu qaysi klipda edi? Biz Macho degan bir qo'shiq yaratganmiz. Shu ijodimizda yangilik bo'lsin. Birinchi marta ishlashim edi. O'sha noodatiy qo'shiqlarni yozadigan Eldar Qaymov degan bastakar shoir og'aynimiz bor, do'stimiz Toshkentlik. Shundan bir konsertimizda burilish bo'lsin deb Macho degan yigitlarga bag'ishlangan qo'shiq edi. Shuni Dubayda olishni planlashtirdik, rejalashtirdik klipini. Muxlislarimiz biladi, bu klipimiz chiqdi. Lekin o'sha voqeasini bilmaydi hech kim. Bu narsa muxlislar uchun yangilik bo'ladi. Bunyod aka, agar qarshi bo'lmasangiz, men sizga qisqa va lo'nda savollar beraman. Javoblaringiz ham qisqa bo'lishi kerak. Faqat bir sharti bor. Savollarga ro'y-rost javob berasiz. Maylim? Birinchi savol: uyquchi, dangasa va g'ibatchi. Bularning qay biri Bunyodbek Saidovga yaqinroq? G'ibatchi. G'ibatni yaxshi ko'raman. Endi dangasa to'g'ri kelmaydi. Ha. Uyquchi, mayli uyquchini ham tanlayman, mayli. Hozir men
g'iybatchini tanlamasam yana maqtanganlik bo'lib qolaman, o'sha uchun g'iybatchini tanladim. Endi uyquchi deganda men eng kam uxlaydigan var safiga kiraman to'g'risi. Kech uxlayman, erta turaman. Chunki ish ko'p qiladigan. Tushunarli. Tasavvur qiling, to'y xizmatiga bordingiz. Xizmat a'lo darajada o'tdi, lekin kelishilgan pul berilmadi. Juda nozik masala. Nima qilishim kerak shunda? Men javob aytishim kerak. O'sha kayfiyat tushib ketasiz, boshqa iloji yo'q. Rostini aytish kerakmi? Rostini aytish kerak. Olib bo'lmaydi o'zi bermaydigan odamdan hech narsani. Foydasi yo'q so'rash. To'yni o'zi cho'ziladi-da. Oxirgi energiyang, asabingni ishlatasan, uyimga ketish kerak. Yana uni eshikni oldida turib yoki bermaydigan odam bermaydi-da. San'atkorni pulini bermaydigan odam bo'lgandan keyin uni har narsa kutish mumkin. O'zgaradigan odam demak o'zgardimi? To'yning oxiriga kelganda undan ham har narsa kutish mumkin. Shunga shukr qilib uyga ketgan yaxshiroq. Tushunarli. Qorong'ida uzoq safardan qaytyapsiz. Kutilmaganda yo'lning qoq o'rtasida katta chamadonni uchratib qoldingiz. Nima qilasiz? Qachon shu? Qorong'ida. Qachon bo'ladi shu? Qorong'ida. Siz yo'lda ketyapsiz. Qaysi kuni bo'ladi ekan shu? Yaxshi bo'lardi shu. Qiziqasmi ichida nima borligiga? Men shu kutilmagan syurprizlarga, kutilmagan narsalarga qiziqaman o'zim. Hamma sohada bo'lsin, har bir joyda bo'lsin. Kutilmagan narsalarni kutaman o'zim. Chamadon nima qilish olish kerakmi? Endi bilmasam olasmi yo olmasdan o'tib ketasizmi? Yo'q, yo'q, ichini ochishga qo'rqaman lekin, to'g'risi. Bizani yuboradi. Bizani yuboradi, olib kelamiz. Lekin o'sha o'zim ochmayman. Tavakkal, o'sha mas'uliyat bor, uyga borishim kerak, uyda mana shuncha odam kutgan, ularga qarashim kerak mas'uliyat. Uning ichida qimmatbaho narsa bo'lsa ham ochmayman. Men o'zim strahovkachiman, ehtiyoji yomonlikni oldimga qo'yadigan odamman, nima bo'lib qolishim mumkin. Shu, lekin og'aynlarimga telefon qilaman. O'shanga qiziqadigan. Sizlar ko'ringlar, zo'r narsa bo'lishi mumkin. Shuni ochinglar balkim. Menga ham bir-ikki narsa, bir-ikki nima qilarsa. Jo'shasta degan so'z baholasimda. Yaxshi narsa chiqib qolsa, sovg'asini berasizlar. Lekin seniki shu deb qo'yaman. Bugun juda qimmat telefon xarid qildingiz. Shu telefoningizni berib turing, mana shunda qo'ng'iroq qilib olay dedim-u, paq etib yerga tushirib yubordim. Yaxshi ish qildingiz. Va ketidan so'radim, uzr kechirasiz deb telefoningizni qo'lingizga qaytarib berdim. Menda shunga o'xshash narsa bo'lgan ikki marta. O'sha boyagi to'ydagi nima voqea shu. Kayfiyat tushib, bir kun ketiladi. Yaqinlarda menga lekin kattalardan ko'p maslahat, fikr aytilyapti. Bu ham yaxshilikka desang hammasi yaxshi bo'ladi dedi. Yaxshilikka deb ketaver deb qo'ydilar. Shunga amal qilishni endi boshlayapman. Tushunarli. Ish bo'l joyda bir unaqa narsa ko'p bo'ladi. O'ylab qo'ygan narsang bo'lmaydi yoki faloncha pul desang, faloncha pul bo'ladi yoki borsang odam yo'q bo'ladi, ko'p bo'ladi-yu o'ylab qo'ygan ishing o'sha. Shunda safim buzilib o'tursa, og'aylarim, yaqinlarim, bu ham yaxshilikka balkim undan ham zo'r bo'lardi deb men avutadilar. Qanday insonlarni kechirib bo'lmaydi? Birinchi shu o'zini oilasiga, o'zini yurtiga xiyonat qiladiganlar. Ikkinchidan men kechirmaydiganlarim o'sha g'iybatchi va tuhmatchi. Lekin kechirimli bo'lish kerak. Menga hozir ko'p aytadilar, kechirimli bo'lar. Nimagadir o'sha yaqinlarim men bilaman hozir. G'iybatchi va tuhmatchi kechirishim kerak. O'zimni tayyorlab turibman shularni kechir. O'zim sohamda ham bor. Men chiqqanimdan ko'p meni hatto xato informatsiya chiqqan. Mana Toshkentga ham falonchining o'g'li u puli ko'p, bu pul bilan hal qiladi. Keyin Xorazmdan so'rasan, rostdan shu deb. Biladi u rostdan. Boyni bolasi. U biladi mana qanaqa oilani farzandi kim. O'shandan informatsiya oladi endi. Pechatlash kerak-ku Toshkentda odam yoki boshqa joyda. Shu ustida Xorazmlik bola shunaqa bolasimi? Katta odam desa u qarab turadidan tayyor. Shunaqa desam minus bo'lsa, ha shunaqa bolasi deganda ular. Ish bilganman da kimdan ekan. Kim bu yoqdakilar ishonadimi? Men bir narsa olishga kelsam yoki bir ish bilan kelsam, menga o'sha shunaqa nazarda qaralganda. Bir ikki yil men shu narsani siqilganman, poytaxtga kelib, konsert ishlarimda o'zim aralashaman. Ko'p narsalarga o'zim ko'nglim joyiga tushib, o'zim aralashsam, men bilan faqat shunaqa ohangda, shunaqa narx-navoda yoki shunaqa obyomda gaplashganlar. Men ko'p zarar ko'rganman.
Ben oşam için oşa insanların keçirilmediği insanlar şöyle deyip bilemem de. Adamı hayatını özgürtirip az yine sözü bilen. Uzu kutmaya geldim. Hayat ki yok degen sözü bilen. Şu için aslında özgürtirken ben hayatımda. Aha, çünerli. Hazır kulizge zamanımızın en hit bo'layotgan qo'shiqlaridan birining matnini beraman. Ayol kishi ijro etgan bu qo'shiqni. Mana shu qo'shiqni Xorazm uslubida siz bizga ijro etib berasiz. Yangilik uchun. Maylimi? Endi hozir bu she'rni qo'limizga oldik. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan o'zbek estradasi yulduzi Rayhonni qo'shig'i ekan bu. Hit qo'shiq. Mayli senda, mayli mandami? Shumi? Bu endi estrada qo'shig'iga mos qilib, o'sha musiqaga mos qilib yozilgan she'rda bu. She'r emas, matn. Ha, matn ekan. O'shaning uchun sal qiyin bo'ladi bu. Ham Xorazmga chaga tashash, ham Murskoy qo'shiq qilish, ham Sho'x qo'shiq qilish. Amallaymiz qo'ldan kelguncha. Dilingda yoki gumon. Ah! Ah hey, yama hayallar haman. Ah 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 hey, dilingde yaki güman. Ah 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 hey, yaman hayallar haman. Eyvah vah vah hey. Gitmedi mi ya gitmedi mi? Ah hey, kaçan geçe bu devam. Ah ah hey, kaçan geçe bu devam. Meyli mende meyli sende, hata bulsa bular iken de. Meyli mende meyli sende, hata bulsa bular iken de. Lekin canım özün beri bir, lekin canım özün beri bir. Kayseri sende, ah hey Kayseri sende. Ey Kayseri sende, ah hey Kayseri sende. Hayır, rahmet, icra olsun. Okşamaydı doğrusu, özür sorayımız. Yok, ben de başka fikir... Muhlislerden. Boshqa fikr paydo bo'ldi. Rayhonga bitta ideya berdingiz hozir. Shu dardli qo'shiqqa ozgina jon berib ijro etsalar, shu qo'shiq ham bo'lar ekan. Xudo xolasam. Endi bu she'rni men o'zim olib ketib, Xorazmchaga o'girib, men bu so'zlarini bo'g'imlarni to'g'rilasa, Xorazmcha qo'shiq qilsa bo'ladi, xudo xolasam. Bo'lar ekan. Rahmat. Bunyodagi suhbat yakunida oilangiz, farzandlaringiz haqida ozgina to'xtalib o'ting. Ailemiz indi küçük aile safiga kirardi. Allah'a bir hesap şükür indi katta ailege aileni yapmış. Farzatla köpe yaptı. Çünkü yaşlıktan niyet hem şu bugün ve menge birgen dua hem şu bugün. Yani özün bir bozsan, şahan min bozsun degen dualar kılınardı. Toyga varsam ya ki bir... Hem koşularım taraftan hem, yakınlarım taraftan hem, buğum taraftan hem. Hala ama hemen menge şuna dua kılardı. Şu üçte farzandım var. Umru bilen birine basın. Rahmet. Bilal Bek, birinci oğlum. Kızım Muslima Han. Ve yakında Seyit Rıza, üçüncü farzandımız. Dünyaya geldi. Üçte farzandın otasına. Bir koşkama etkendim. 4-5 yıl aldım. Hazil qo'shiq ya'ni o'sha shunday chiroyli qizga gapira olmayman. Chiroyli lekin gapira olmayman chunki uyda xotinim 3 bolam bor degan qo'shiq aytganman. Endi o'sha qo'shiqinga o'zim ham mos bo'lib qoldim. Ustalar amin dedi. Ha. Shu deganda biz oilada 5 tamiz. Dadam, oyim, men, ayolim, 3 ta farzand. Hozircha xudo xolasa. Endi rejalar katta. Xudo xolasa. Farzandlaringiz solih-solih bo'lib kamol topishsin. Duo olgan yigitsiz, ilohim farzandlaringiz ham shu otalariga o'xshagan, el koriga, ota-onani koriga yaraydigan solih-solih farzandlar bo'lishsin. Rahmat. Bugungi tashrif uchun, maroqli suhbat uchun, yaxshi qo'shiqlar uchun sizga tashakkur. Salomat bo'lasiz. Rahmat, sog' bo'linglar.